Assalomu alaykum, qadrli sezilmaslar kanal obunachilar. Biz navbatdagi zakazimiz O'zbekiston oldida bo'ladi. Bog'roqimiz endi bort надежный bo'ladi. Sizlarga endi ko'rsatib o'taman. Ishlarimiz ayvon. Yalnız bort bo'ladi. Xohlasa hozir heykallarni aytgandek, bagetlari, panellari, MVC o'zlarimizdan bo'ladi. Провод montajlari, galogenlari. Billarimiz galogen qo'ymaydi ekanligin. Lustralarni qo'yib, to'liq bitgan holatlarini YouTube kanalga joylaymiz. Videolarimiz davomida bitgan holatlarni ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum, sizlarning. Xudo xohlasa bort nadежныйimizni bortni nadежныйlarni tortib boshladik. Pullarni tortdik. Biza xudo xohlasa navbatdagi zakazni O'zbekistonda Bobromiz zakazini bort natijani zakazini bitirdik. Bitgan holatlarni ko'rsatib o'taman. Obunachilarimiz usturalarni qistirdik. Qo'ydik, dimoqlari. Tezroq eshiklarida usturalari ko'rishingiz mumkin. Bort natijani bo'ldi berimiz. 490'a 7 C'de 790 mı? 10 почти. 490'a Плюс-минус 5-10'luk joyimiz bort natijani bo'ldi. Bort natijani ichida reykasi, panellari hamma o'z ichida bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Hozir belgiladik.